Alloh bizni shu kelinlar bilan mukofotladi deyman-da. Juda yaxshi qizlar, juda tarbiyali, aqlli qizlar. Shu yashayapmiz, ko'ryapmiz, eshityapmiz. Hali kelin bo'lmaganiga 1 oy bo'lmagan qizlar alohida yashayman deyapti. Ko'rdik-da. Ey, bularga deyman-da, ota-onasini duosini olib chiqib ket, duoni ol degan narsalar o'rgatilmaganmi? Ota-onasi tarafidan. O'zbek degan millatimiz bor-ku axir. O'shalarni ham deyman, ona tuqqan, ota tarbiyalagan. Kecha kuni shunaqa voqea bo'ldi bizda. Ko'chish arafasida tursak, katta kelinim Nilufar bolam yig'layapti-da. Ajoyibda kelinlarim. Ayajon deydi, bizni tashlab u yoqqa chiqib ketasizlarmi deydi. Men kelinlarim gapirsam yig'lab olaman. Gulmira qizim, g'iromli qilmang, shuncha pochsalar bilan yashashdi-ku, endi biz bilan yashaysin deb Alloh rozi bo'lsin qizlarimdan. Men bilan adasini ikkalasi talashyapti-da. Men aytamanki, bu qizlarim qaysi olamni qizlari-da. Boyagi kelinlarni ham ko'ryapman-a. Bular bilan solishtirsam, bu bizga Alloh bergan bir mukofoti. Adasi bilan qilgan mehnatlarimiz mukofoti.